bir vaqtlar uchrashib, men tasodifan mehr uchqunlarin sizda tuyarkan. Lekin ishonishga botinmagandim. Yaxshi odatga bo'ysunmadim u kun. Bezdirgan erkimni qo'limdan butun yo'qotib qo'yishni xohlamagandim. Ayirdi bizlarni yana bir narsa. Lenskiy mahv bo'ldi, tolisiz qurbon. Jahonda qalbimga nima xush esa, undan men qalbimni uzdim shu zamon. Hammadan yotsinib, beqayt, beg'avg'o o'ylagan edimki, erkinlik uzlat, baxtning adashidir. Robbim, ne zillat, qanday adashganman, bu qanday jazo? Sizningina ko'rish, daqiqa sayin har yerda soyangiz kabi ergashish, lablar tabassumin, ko'zlar chiroyin, sevgiga tutilgan ko'zlarla ilish. Sizin uzoq tuyish va ko'ngilingizda kamolotingizni anglash, so'ng albat oldingizda qotish, qiynoq ichinda siniqish va so'nish, mana shavq lazzat. Bilaman, hayotim yo'li o'lchangan. Lekin menim umrim davomi uchun har tongda ishongan bo'lay kichindan sizla ko'rishaman kunduz shu bugun. Qo'rqaman yolvorish, ojiz nolamda qahrli ko'zingiz ko'rinar birdan, chirkin bir hiladan kirdi korgina, kinli xitobingiz ham eshitarmi? Gap tamom, men taslim, sizda ixtiyor, men endi beraman taqdirimga tan. Anegin.